Ey inson, nimanga buncha katta ketasan? Nimanga buncha kerilasan? Nimang bilan buncha kibrlanasan? Nimang bilan buncha boshqalardan boshqachaman deb hisoblaysan? Nasl nasabing bilanmi? Ijtimoiy mavqeing bilanmi? Boyliging bilanmi? Yashash tarzing bilanmi? yoki boshqalarni rom eta oladigan tashqi ko'rinishing bilanmi? Chiroyli ovozing bilanmi? Aql, tafakkuring bilanmi? Kimlardandir ustunroq farosating bilanmi? O'tkir zehning bilanmi? Hammada ham topilavermaydigan o'zgacha qobiliyating bilanmi? Ilming, taqvoying, iymoning, e'tiqoding bilanmi? Nimang bilan boshqachaman deb hisoblasang, hammasini ro'yxatini tuz erinmay. Endi senga savol. O'sha boshqalardan boshqachaman deb hisoblaydigan ustunliklaringni qay biri o'zingga tegishli? Qay birini o'zing yaratgansan? Ularni senga Alloh bermaganmi? Alloh bergan deb hisoblaysanmi? U holda ularni berib qo'ygan Alloh yana qaytib olib qo'yishi mumkinligi haqida o'ylamaysanmi? Mabodo shunday bo'lsa, sendan hammasini olib qo'ysa, sen kim bo'lasan? O'zingdan past deb hisoblayotgan insonlaringdan nima farqing qoladi? Sen o'z darajangga noloyiq deb ko'rayotgan insonlaringdan qanday ustunliging qoladi? Xo'sh, javob bera olasanmi? Endi ayt. Sendagi bor qaysidir ustunlik, sen mensimayotgan qaysidir kishilarda bo'lmasa, bu ularning aybimi? Shuning uchungina
Shuning uchungina uni o'z davrang, o'z toifang qatoriga munosib ko'rmaslikka haqqing bormi? Kibrlanayotgan narsalaring kibrlanishingga arziyaptimi? Senda istagancha ro'yxati uzun ustunliging bo'lishi mumkin. Lekin sen kibrlanyapsanmi? Demak, senda insoniyligingda, iymoningda nuqson bor. O'zingni qayta ko'rib chiq. Zero kibrlanmoq yaratganga xos. Bir unga yarashar bandaga emas. Harchand samolarga qilsang-da parvoz, inson ekanliging unutmasang bas. Muallif Mufassal Begim, ijroda Jamshid Sultonov, montaj ustasi Mohigul Ergasheva. Bu dunyoga Allohim tomonidan yaraldikmi azizlar? Eng avvalo o'zimizni isloh qilib yashaylik. Shoiramizning ichki kechinmalari qanchalik haqiqat, bu achchiq haqiqat. Ilohim hammamizga to'la to'kis iymon bersin Allohim.